Assalomu alaykum aziz kanalimiz a'zolari. Xonadoningizni tinchlik va xotirjamlik aslo tark etmasin. Yaxshi kayfiyat doimo hamrohingiz bo'lsin. Kanalimizda bizni kuzatib boring va obuna bo'lishda davom eting. Men hozir sizlarga bir muxlisamizning bizga yo'llagan maktubini o'qib bermoqchiman. 16 yoshimda ota-onam meni turmushga berishdi. O'zimdan 10 yosh katta odamga. Hayotimda sekin-sekin og'ir kunlar boshlandi. Turmush o'rtog'im oilada birinchi farzand edim. Toshkentga taksi qilib ishlagani ketardi. O'sha paytda men bir haftalik kelin edim. Erim bir hafta, bir yarim haftalardan keyin kelardi uyimizga. Kelin bo'lib tushgan joyimda oilada hamma ish mening zimmamda edi. Birinchi kelin bo'lganim uchun sigir sog'ish, non yopish, uy ishlari bilan kunim kech bo'lardi. O'zimni hamisha yolg'iz his qilardim. Chunki hatto turmush o'rtog'imdan bir og'iz yaxshi gap eshitmas edim. Qaynonam turmush o'rtog'im ishdan kelsalar, meni hamma ishga ulgura olmaydi, ko'nglimdagidek ish qilmaydi deb yo'q joydan janjal qildirib, yolg'on gaplarni aytib kaltaklatar edi. Bunday oilada men o'zimni baxtsiz va xo'rlangan hisoblardim. Shunday kunlarning birida ularning jabr-sitamlari jonimdan o'tib, tug'ilgan uyimiz yaqinroq bo'lgani uchun ketib qoldim. Ota-onam va qaynonam bir bo'lib meni majburlab uyga qaytarishdi. Yana yashay boshladim. Qaytib kelib, qaynonam mening farzandli bo'lishimni kutar, men homilador bo'la olmasdim. Turmush o'rtog'im har safar ishdan kelsa, yaxshi gap o'rniga xo'rlash, kaltaklab, xuddi menga begonadek muomala qilardi. Men bir cho'ri edim xolos. Ota-onam chidashimni, ro'zg'or shunaqa bo'lishini aytib, uyga qaytmasligimni uqtirishardi. Men dugonalarimga havas qilardim. Ular hali turmush qurishmagan, erkin, chiroyli kiyinib, o'ynab kulib yurishardi. Men esa qaynonamdan, turmush o'rtog'imning kaltaklaridan qo'rqib, doimo tahlika bilan yashayotganligim uchun igna yutgandek ozib-to'zib ketgandim. Maktab davrimda orqamdan qolmagan yigitni eslab yig'lardim. Xayolimga bir kuni nimadir keldi-yu, o'tirib xat yozdim. O'yladimki, xat yozsam biroz yengil tortaman deb. Yozgan xatimda u yigitning ismini yozib, men hozir baxtsizligimni, yolg'izligimni, bu hayotda juda qiynalib ketganligimni yozdim va yashirib qo'ydim. Kunlar o'tdi. O'sha xatimni bir kuni qaynog'am topib olib o'qibdi. Turmush o'rtog'im ishdan kelganida qo'liga beribdi. Turmush o'rtog'im meni xiyonatda ayblab, rosa do'pposladi. Ota-onamning oldilariga olib borib tashladi. Shu bilan biz ajrashdik. Biz turmush qurganimizda zaks ham bo'lmagandi. Mening yoshim yetmaganligi uchun 17 yoshimda turmushimdan ajrab ham bo'lgandim. Shu bilan hayotimda qiyin kunlar yana boshlandi. Ko'chaga chiqa olmasdim. Hamma meni qo'li bilan ko'rsatar edi. 17 yoshli beva deb gapirishlari meni jonimdan to'ydirib yubordi. Aybim mehr ko'rmaganim, hayotda hali hech nimani tushunmaganim edi. Oilamizda men bittagina qiz edim. Dadam Toshkentda ishlardi. Meni ham olib ketdi o'zi bilan. Odamlardan uzoqroq bo'lsin, gap so'zlar kamaysin deb. Toshkentda ishlab yurib, ozgina o'zimga keldim. Oradan 4 yil vaqt o'tdi. Uyimizga sovchilar kela boshladi. Ota-onam endi juda qo'rqib qolishgandi. Shuning uchun mendan so'rashar, men bo'lsa, yo'q, hayot shunaqa bo'lsa, men boshqa turmush qurmayman derdim. 22 yoshimda bir qarindoshimiz o'rtaga tushib, meni majburlab yana erga berishdi. Xohlamasam ham. Yangi kelin bo'lib borgan oilam unchalik katta emas. 5 ta qayni opam, bitta qayni akam bor edi. Turmush o'rtog'im kenja edi oilada. Birinchi oilasidan farzandsizligi uchun ajrashgan ekan. Hayotimiz yaxshi bo'lar deb o'yladim. Endi baxtimni topsam kerak. Qo'limdan kelgan ishlarni qilib, o'zimni ayamasdim. Turmush o'rtog'im bilan ham oramiz yaxshi edi. Oradan 6 oy o'tib homilador bo'ldim. Xudo bizga o'g'il farzand ato qilgan edi. Ota-onam, turmush o'rtog'imning oilasi meni boshida ko'tarishardi. Hamma xursand edi. Chaqaloq tug'ilgandan boshlab o'g'limiz 3 yosh bo'lganida turmush o'rtog'imni ishdan bo'shatishdi. Biz juda qiynala boshladik. U boshqa ish topmasdi, uydan ham chiqmasdi. O'ylab, o'zim uyimdagilardan ozroq pul olib bozorga chiqa boshladim. Sekin-sekin, oz-ozdan boshlab yaxshi bo'ldi. O'g'limga erim qarab o'tirar, men esa bozorda savdo qilardim.
Ishlarim yurishib, bozor yaxshi bo'la boshladi. Endi o'zim Qorasuv bozordan mol olib kelib sota boshladim. Xaridorim ko'p, ishlarim juda yaxshi. Qo'qondan yangi bozordan joy ham oldim. Savdo qilardim. Yuklarni bozorga emas, uyga tushirib berardim. Xaridorlar ko'tara olib ketishar, shu bilan menga yaxshi foyda qolardi. Sekin asta tanishim ko'paydi. Hamma o'z taklifini bildira boshladi. Yana ham ko'p foyda qoladigan ishlar taklif qilishardi. Meni shunday kunlarning birida juda katta miqdordagi mollarim bilan kasod bo'ldim. Topgan pullarim hammasi havoga uchdi. Yana hammasini boshdan boshlashga urindim. Harakat qilib o'zimni tiklab oldim. Yana ko'zim ochilmasdan shu ish bilan shug'ullana boshladim. Oradan 1 yil o'tib yana kasod bo'ldim. Endi qo'limda hech narsam qolmagan, yana qarzim ham bor edi. O'g'lim 4 yosh bo'lganida Rossiyaga tog'amning oldiga ishga borishimni erimga aytdim. U meni tushunib, mayli borib ishlayver dedi. Boshqa ilojim qolmagandi. Qarzdorlar pulini so'rar, meni esa ularga qaytarishim uchun pulim yo'q edi. Noiloj Rossiyaga qarab jo'nadim. Tog'am kutib oldi. Ularning yordamida ish topib ishga kirib ishlay boshladim. 1 yilda qarzimning yarmini to'ladim. 2-yili qarzlarimdan butunlay qutuldim. O'g'limni sog'inib ado bo'lardim, lekin sabr qilib ishlashga majbur edim. 3-yili o'g'lim 7 yosh bo'lganda ishlagan pulimga to'y qildim. Ammo erim bilan oramizda nimadir bor edi. Turmush o'rtog'im hali ham ishlamas, uyda o'tirar, mening topgan pulimga tirikchilik qilardik. Oramiz sovuq bo'lgandi. U menga befarq bo'lib qolgandi. Men bundan siqilib, yana Rossiyaga ketishimni aytdim. Mayli, agar ketsang ajrashamiz, dedi u. Menda ko'ngli yo'qligini, bola uchun men bilan yashashini gapirdi. Men bilan boshqa yashay olmasligini aytdi. Men o'ylab u bilan ajrashdim. Yuklarimni olib keldim. O'g'lim goh dadasining oldida, goh mening yonimda yashay boshladi. Bu yil 3-sinfga maktabga boradi. Men yana Rossiyaga ishlash uchun ketdim. O'g'limni onam olib qoldilar. O'zim qarayman deb. Hozir yana turmush qurishga juda qo'rqaman. 31 yoshga kirdim, lekin hayotda juda qiynalib yashayapman. Men baxt nima ekanini, mehr va muhabbat qandayligini bilmadim. Bu hayotimda balkim mening ham ayblarim ko'pdir. Shuning uchun sizlardan iltimos qilmoqchiman. Menga to'g'ri yo'l ko'rsating. Men qanday qilsam to'g'ri ish qilgan bo'laman. Iltimos, menga kommentariyada o'z fikr va mulohazalaringizni yozib qoldirasiz degan umiddaman.